Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Osiyo chempionati O'zbekiston Tojikiston ustidan qiyin g'alabaga erishib, muddatidan avval chorak finalga yo'llanma oldi. Kuvaytda o'tayotgan futzal bo'yicha Osiyo chempionati 2-tur doirasida O'zbekiston milliy jamoasi Tojikistonga qarshi parketga tushdi. Qiziqarli va shiddatli o'tgan bahsda Bahodir Ahmedov shogirdlari qo'shnilarimiz ustidan qiyin g'alabaga erishdi 3-2. Shu tariqa O'zbekiston 2 ta o'yinda 6 ochko jamg'arib, B guruhida muddatidan oldin chorak finalga yo'llanma oldi. Guruhdagi 2-chi o'yinda Turkmaniston va Bahrayn jangovar durang qayd etishdi. 4-4. FIFA 23 FIFA kunlari yakuniga ko'ra hafta jamoasi tarkibiga ham yurtimiz Eldor Shomurodovni ham kiritdi. O'zbekiston milliy jamoasi hujumchisi Kamerun bilan o'yinda 2-0 assist qayd etgan bo'lsa, Kosta Rikaga qarshi bahsda 2-1 gol muallifi bo'ldi. Shu tariqa ham yurtimiz FIFA 23, ya'ni FIFA kunlarining 23-ta eng kuchli o'yinchilari sirasiga kiritildi. Nima bo'lganda ham biz ham yurtimizga omad tilab qolamiz. O'zbek futbol muxlislarini doim quvontiradigan yaxshi xabarlar va yangiliklar ila Sport News informatsion dasturi bo'ldi. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz.